qadrli tomoshabinlar salom bbc o'zbek xizmatining meros dasturiga xush kelibsiz bugun men bilan studiyada yana markaziy osiyo davlatlarining o'zaro aloqalariga bag'ishlangan loyiha mualliflaridan biri rustam qobil bugun asosan turkmaniston muammolarga turkmanistonning qo'shni davlatlar bilan munosabatlariga bag'ishlangan lavhadan boshlaymiz turkmaniston tranzit yo'l o'laroq ham muhim chunki turkmaniston orqali eronga chiqasiz va və... kaspiy dengiziga chiqasiz hazar dengiziga va o'zbekiston hozir shu yo'lda ancha muvaffaqiyatlarga erishyapti turkmaniston demak o'zbekiston hazar dengizi kaspiy dengizi bo'ylaridan bandargohlardan foydalanishiga izn yarata izn berayotgani ruxsat berayotgani haqida xabarlar bor va o'zbekiston yana bir jihati borki o'zbekiston turkmanistonda yashaydigan o'zbeklar ko'pligini ham biladi xususan xorazmga tutash 'ha toshhovuz viloyatida va demak oldin chorjoyda hozir lebab bo'lgan buxoroga ua ushbu viloyatda o'zbeklar ko'p yashashadi azaldan qiz olib qiz berishgan qishloqlar juda zich bordi keldi bo'lgan va bugun bu jamoalar bu insonlar ajralib qolishdi o'zbekiston shuni yaqinlashtirishga intilmoqda demak ayta olamizmi o'zbekistonning ana shu sohada qo'yayotgan qadamlari say harakatlari javobsiz qolayotgani yo'q turkmaniston qadar yopiq yoki ehtiyotkor bo'lmasin o'zbekistonning mana shu asta sekin qo'yayotgan qadamlariga qandaydir javobiy munosabat bildiryapti shundaymi ham ha ham yo'q bilasizmi umumiy e, katta biznesni olganda demak turkmaniston haqiqatdan ham o'zbekistonning demak kaspiy xazar dengiziga chiqib bandargohlardan foydalanishiga ruxsat beryapti degan umidli gaplar bor va ayni paytda demak tranzit o'zbekiston demak yuk ulovlari turkmaniston orqali eronga o'tishiga yuklari borib kelishiga e, yengilliklar yaratilmoqda deb aytilyapti lekin boshqa tomondan aholi bordi kelishsa odamlar mardumiy bordi kelsa juda qiyin siz e, loyihangiz mobaynida e'tibor qaratgan yana bir davlat aytishimiz mumkinki oxirgi <laughs> davlat bu tojikiston hozir bugun o'zbekiston va tojikiston munosabatlari eng yaxshi sanaladi eng yaxshisi va buning sababini so'raganimizda ko'pchilik aytadi tojikiston uchun o'zbekiston muhim chunki tojikistonning tashqi dunyoga yo'llari asosan o'zbekistondan o'tadi bir tomonda xitoy baland tog'lar ikkinchi tomonda afg'onistonning juda ovloq hududlari demak badaxshon taloqon viloyatlari shimolda bittagina yo'l bor qirg'iziston orqali o'tadigan u ham uzun yo'l va qirg'iziston bilan ham munosabatlar har doim yaxshi emas ya'ni tojikistonning demak qator yo'llari temir yo'llari o'zbekiston orqali o'tadi demak dushanbedan o'zbekiston orqali chiqib aylanib xo'jandga boradigan mana shunaqa demak shimolga boradigan yo'llari bor chunki tog'li hudud tojikiston و... uh, de, so, va o'zbekiston uchun tojikistonning muhimligi demak tojikiston suvga boy davlat o'zbekistonga suv kerak o'zbekiston va turkmaniston suv yetishmovchiligiga yuz tutayotgan allaqachon va kelajakda bu ahvoli yanada yomonlashayotgan davlatlardan biri tojikiston va qirg'izistonda suv ko'p xususan tojikistonda demak pomir tog'laridan keladigan amudaryo eng ser suv daryosi sanaladi mintaqani demak bu jihatdan olganda o'zbekiston uchun tojikiston muhim va tojikiston uchun o'zbekiston muhim لاجستیکس، یول، قطنا، ترانسپورت، نقلیات o'zbekiston uchun tojikiston demak suv va kelajakda bu nafaqat suv qirg'iziston va tojikistonning suvlari bu kelajakda demak barqi olinadigan arzon va toza energiy barqi olinadigan manba sanaladi va hozir bu yo'lda qirg'iziston va tojikiston qambarotin quryapti qirg'iziston tojikiston tojikistonrogsi mana ishga tushirdi va buni yanada oxiriga yetkazishga intilyapti demak avval o'zbekiston qarshi edi hozir o'zbekiston hamkorlikda ish olib boryapti chunki kelajakda o'zbekiston uchun arzon barqi bo'lishi mumkin shu yani, jihatdan olganda demak tojikistonning ham o'rni uh, kattagina mintaqa uchun uh katta rahmat demak bbc o'zbek xizmatining markaziy osiyo davlatlarining o'zaro munosabatlariga bag'ishlangan loyihasining muharrirlaridan biri rustam qobil edi keling hozir ana shu lavhalarning ba'zilari bilan tanishib o'tamiz turkmaniston dunyodagi eng yopiq va yakka hokim boshqaruv kuchli davlatlardan biri o'zbekiston esa bu qo'shnisiga tobora ochilishga intilmoqda turkmaniston bu, bu o'rta osiyo mintaqasidagi tabiiy boyliklari bo'yicha eng boy davlat turkmaniston kabi yon qo'shni bilan ish olib borish qanchalik umidli ba'zan bu kelishuv uh, ishlamay qolgan holatlari bo'ldi ya'ni turkmaniston bir murakkabroq davlat ikki davlat aloqalari ham o'zbeklar ham turkmanlar uchun nimani anglatadi ashxobod saylgohi shavkat mirziyoyev qudratga kelganidan so'ng o'zbekistonda ochilgan eng yirik parklardan biri bu park qo'shni turkmaniston poytaxti nomiga atalgan bu yerda turkmanistonga oid ko'plab ramzlarni uchratish mumkin masalan mana bunday ahaltaka otlari lekin meni doim bir savol qiziqtirib keladi nega o'zbekiston aynan qo'shni turkmaniston poytaxti nomiga atab park ochdi turkmanistonning o'zbekiston uchun ahamiyati qanchalik eng yaqin tarixga qarasak shavkat mirziyoyev prezident sifatida saylangach o'zining birinchi xorijiy safarini ham mintaqada aynan turkmanistonga amalga oshirgan keyinroq esa turkmanistonning o'sha paytdagi davlat rahbari ham juda katta asasa va dabdaba bilan kutib olindi turkmaniston bu o'rta osiyo mintaqasidagi tabiiy boyliklari bo'yicha eng boy davlat juda katta endi bizadagi katarda endi bu juda <iong> ko'p sarmoya kiritish <Ripleyi> imkoniyatlari bor agar istasa agar bundan tashqari doim aytib kelamanki turkmanistonda mana shu tabiiy gaz boyligi bu ulkan tabiiy boylik olloh o'zbekiston uchun berib qo'ygan katta bir gaz daryosi yonimizdan oqib o'tadi oqib o'tib xitoyga ketadi oqib o'tib endi mana afg'oniston orqali pokistonga ketadi ayni paytda o'zbeklar turkmanlarning ko'nglini ovlashga ehtiyojmand edi degan fikrlar ham bor turkmaniston birinchi ma'muriyat davrida o'zbekistondan arazlagan va o'zbekistonga ishonchsizlik bildirgan davlatlardan bittasi bo'ldi o'sha birinchi prezident sapar murod niyazov davrida u yerda davlat to'ntarishi uyushtirilishga harakat qildi va bu o'sha shahmurodovlarni ikkita davlat qo'llab quvvatladi birinchisi rossiya ikkinchisi o'zbekiston degan bir siyosiy kayfiyat shakllandi rasmiy ashxobodda ana endi o'zbekistonning asosiy maqsadi bu faqatgina mintaqani ikkiga bo'lish va bittasi bilan yaqin bo'lib qolganlarga qarama qarshi turish emas demak o'zbekistonning diplomatiyasi butun bir mintaqani birlashtirish o'zining atrofida birlashtirish bo'lar ekan bu turkmanistonni e, inkor eta olmaydi turkmanistonning neytrallik siyosati har xil talqin qilinyapti ammo o'zbekiston va uning ikkinchi eng uzun chegarali qo'shnisi turkmaniston bilan o'rtada hamon viza tizimi mavjud mirziyoyev harakatlari qanchalik ish berdi afsuski chegara muammolari bor mirziyoyev yaxshi do'stona aloqalar o'rnatdi o'sha turkmanistonni bir ikkinchi prezidenti bilan mana endi bu yangi prezidenti bilan ham mirziyoyev o'zini xizmatini qilyapti yo'llarni ochib beryapti diplomatiyani yo'lini boshqasini lekin tadbirkorlarimiz hali o'zini faolligini ko'rsatmayapti xalq diplomatiyasi hali ishga tushmadi chunki chegaralarni nimasi devori baland e, masalan tadbirkorlar turkmanistonga viza ochish uchun yarim yillab navbatda turadi bordi keldi yo'q turkmanlar ham kelmayapti bizarga ayniqsa turkman investorlari sarmoyadorlarini biz hali tortib olib kela kelolmayapmiz turkmaniston va o'zbekiston o'rtasida bordi keldi juda cheklangan yaqin o'tmishda hatto bir necha yillik o'zbek kelinlarini chiqarib yuborishgandi lekin aholisi soni ko'p va sanoati ehtiyojlari o'sayotgan yirik gaz kimyo korxonalariga ega o'zbekistonda gaz zaxiralari kamaymoqda o'tgan qishdagi svet va yoqilg'i inqirozi o'zbeklar allaqachon gaz sotib olishga ehtiyoji paydo bo'layotganini ham ko'rsatdi bir monopoliyalarni o'sha millat manfaatlariga zid bo'lgan g'oyalarini ham hali yeng olmayapmizda mana masalan nima uchun yonimizda turkmanistonni cheksiz gazi sotib olish imkoniyati bo'lsayu biz uni sotib olmasak o'sha gaz qovurlari o'zbekiston orqali o'tib rossiyaga ketsa xitoyga ketsayu gaz qovurini bitta joyini bunday burib masalan muborak gazni qayta ishlash zavodi yoki o'sha jtl zavodiga yoki navoiy azot va boshqa korxonalarga endi yetishmayaptida tabiiy gaz resurslarimiz ammo aksar avtokratik mintaqa davlatlari bilan solishtirganda ham turkmaniston yakka hokimlik o'ta kuchli va dunyodagi eng yopiq mamlakatlardan bu holat ashxobod bilan ish olib borishga ham ta'sir etadi degan qarashlar mavjud ba'zan bu kelishuv ishlamay qolgan holatlari bo'ldi ya'ni turkmaniston bir murakkabroq davlat turkmaniston bu injiq davlat aslida ya'ni agarki uning rahbariyati bilan o'sha ota bolalar bilan uh, munosabatlar chigar yoki sovuq bo'ladigan bo'lsa bu amalga oshishi qiyin hattoki kelishuvga erishilgandan keyin ham uning amalga oshishi kafolatlanmaydi turkmaniston bilan ya'ni turkmaniston rahbariyati bilan shaxsiy munosabatlar bu judayam muhim bo'lgan bir holatlar turkmanistonda yani, endi judayam nihoyatda markazlashgan va yakka shaxslashgan siyosiy tizim sifatida unga rossiya bilan kelishuvlar yoki boshqa davlatlarning ta'siri bo'ladigan bo'lsa mana erishilgan kelishuvlar har doim ham xa, ishlamay qolyapti buni ko'rib turibmiz o'zbekiston uchun turkmaniston faqatgina gazga boy qo'shni emas fors ko'rfasiga va kaspiy dengiziga chiqish uchun birinchi tranzit hudud hamdir bu borada toshkent diplomatiyasi nimalarga erishdi endi juda katta oldinga surilish bo'ldi mana hozirgi kunda turkmaniston o'sha kaspiyda bizaga bitta port qurish uchun bitta shahar qurish uchun yer ajratib berdi va turkmaniston temir yo'llari o'zbekiston turkmaniston temir yo'llari bilan to'g'ri kaspiyga chiqish imkonini berdi qozog'iston va turkmanistondan farqli tarzda o'zbekiston kaspiy dengiziga chiqmagan kaspiyga chiqish Kaspi o'zbeklar uchun aslida qanchalik muhim hech qachon o'n uh, mingta sanoat korxonasi qurilmagan o'n uh, mingta demak bu uh, sanoat korxonalari hammasi mahsulot ishlab chiqarayapti, uni xalqaro bozorlarga olib chiqish kerak va bozorlarni kengaytirish kerak faqat rossiyaga olib borsangiz yerga uradi narxni kaspiyga chiqish biz uchun muhim ahamiyatga ega keyin agar shu yo'lni ochib olsak xitoyliklar ham foydalanadi undan o'zbekiston turkmanlar bilan munosabatlarni kuchaytirishga intilarkan turkmanistonda bunga qanday qarashadi umuman ayni yopiq o'lka yon qo'shnisiga bo'lsada ochilishga intiladimi <laughs> ichkarida ishlab chiqaruvchi kuchlar shakllanyapti va ma'lum bir muddatdan keyin o'zbekiston e, sanoatlashgan juda yam sanoatlashgan va inson omiliga asoslangan iqtisodiyotga aylanadi bu jarayon ketyapti va bu turkmanistonni ham ma'lum bir darajada bezovta qilishi mumkin agar ochilsak integratsiyaga yuz beradigan bo'lsa bu o'zbekistonning ulushi kattarib ketishi mumkin degan xavotirlar bo'lishi ham mumkin endi turkmaniston o'zbekistonga bir tomondan yirik qo'shni sifatida qaraydi chunki mintaqadagi birinchi qo'shnisi bu o'zbekiston chunki qozog'iston bilan ham chegara bor bu cho'lda ketadi lekin aynan aholi punktlari yashaydigan va ichkarida etnik o'zbeklar bo'lgan qo'shnisi bu mana ichkarida ham o'zbeklar bor xorazmlik o'zbeklar va mana o'zbekiston ya'ni agar tashqi dunyoning turkmanistonga ta'siri taqsimlanadigan bo'lsa eng katta ulush albatta o'zbekistonga to'g'ri keladi qachondir ochiqlik bo'ladigan bo'lsa o'zbekiston qo'shnilar bilan jips va do'stona munosabat istarkan bu o'z o'rnida qo'shnilar istak irodasiga ham bog'liq turkmaniston misolida olib qaraganda bir savol turadi aloqalar bundan ham ancha yaxshi bo'lishi mumkinmidi tojikiston tarixiy va madaniy jihatdan o'zbekistonga eng yaqin mamlakat biroq uzoq yillar ikki qo'shni aloqalari mintaqada eng sovuq ham edi o'lib <laughs> qolyapman bugun ahvol butkul o'zgardi o'zbekiston bugun ideal bir munosabatda tojikiston bilan bu ikki qo'shnini nima birlashtiradi qo'shni davlat yoki xorij davlatdek unchalik bilmayman ikki qo'shni munosabatlarini bugun belgilayotgan omillar aslida nima o'zbekiston va tojikiston bir biriga qanchalik ehtiyojmand rishton nafaqat farg'ona vodiysi balki butun o'zbekistondagi milliy kulolchilik eng rivojlangan go'sha bu yer o'zbek va tojiklar yonma yon yashaydigan ularning hayoti madaniyat va an'analari ham chambarchas bog'liq shahar qo'shni davlatlar aloqalari haqida gap ketganda ko'p hollarda iqtisodiy va siyosiy jihatlarga urgu beriladi ayni vaqtda esa insoniy va madaniy aloqalarning ham o'rni katta xususan ko'plab millat vakillari bir <laughs> joyda yashaydigan farg'ona vodiysi kabi hududlarda rishtonda milliy kulolchilikni saqlab va rivojlantirib kelayotgan xonadonlar ustaxonalar <laughs> bir <laughs> talay rishton idishlarini sevib ko'p va xub sotib oladiganlar avvalo mintaqadagi qo'shnilar ammo uzoq vaqt qo'shnilar xususan tojikiston bilan bordi keldi qattiq cheklandi bu esa ishbilarmonlik imkonlarini ham chegaraladi hunarmand shokirjon ahmadjonov rishtonda an'anaviy kulolchilik asosida biznes yo'lga qo'ygan biznes kengayishiga esa qo'shni davlatlar bilan ochiq aloqalar yordam berganini aytadi oldin ikki ming o'n besh ikki ming o'n to'rtinchi yillari o'ziniz bilasiz yo'llar yopiq edi mahsulotni poyezdlarda jo'natardik проводник bilan sinib borardi mahsulotlar yetib bormasdi yo'qolardi hozir o'sha qo'shni tojikiston qirg'iziston qo'shnichilik misol bordi keldi chegaralar masalasi ochilgandan keyin bizga oqim kirib keldi bozorimizga oqim kirdi bizni mahsulotimizga ular o'hi yetkazdirib berish xizmati oже mana bizda mana bu yerda andarxon posti bor juda judayam tez qisqa -kı yo'l bilan shunday chiqib ketadi fuqurada misol yuklaymiz mahsulotlarni shartnomalar bor eksport amalga oshiriladi juda tez sotib ham olishadi o'sha şey, eksport qilib mahsulotlarni bizga yetkazdiramiz u yerda ham magazinlarga nimalarga qo'yib sotishadi ular ham tojikistondan основной bizni nimamiz mana shu qo'shni tojikistondan boshlangan boshqa davlatlarga chiqishimiz tanish bilishlarni orttirib shu tojikistondan chiqib borganmiz ichki bozorga ham hozir sotamiz hozir e, yo'nalishimiz lekin bizni eksportga yo'naltirilgan asosiy nimamiz eksport chunki mahsulot bilasizmi har kuni chiqadi har ming minglab odamlar ishlaydi avvalambor xudo asrasin oldingi davrga qaytmaylik lekin hozirgi davr bizga juda judayam katta imkoniyatlarni eshigi ochilgan <türüldüler> kuzatuvchilarning fikricha oxirgi yillardagi aloqalarning kuchayishi allaqachon savdo iqtisodiy aloqalarda akslana boshlagan o'zbekiston bugun ideal bir munosabatda tojikiston bilan mana men keyingi yillarda kuzatib boryapman mana chegaralar ochilganidan keyin o'zbekistonning tojikiston bilan va qirg'iziston bilan savdo iqtisodiy saldosi bor va aytish kerakki o'zbekiston biznesi o'zbekiston ishlab chiqaruvchilari iqtisodiy jihatdan ko'proq narsa sotyapti ya'ni u yerdagi savdo iqtisodiy munosabatlarda ellikka ellik emas taxminan qirqqa oltmish va o'zbekiston foydasiga nega aynan tojikiston bilan aloqalar bunday shiddat bilan yaxshilandi tojikistonning tashqi dunyoga chiqadigan asosiy yo'llari o'zbekistondan o'tadi buni chegaralarga qarab anglash mumkin o'zbekiston esa tojikiston suvlariga ehtiyojmand ammo jips munosabatlar formulasi shu qadar oson va soddami bu ikki davlat ikkita tilda gapirsa-da, aslida uh, ularning zehniyati siyosiy madaniyati bir biriga nihoyatda yaqin uh, hattoki karimov bilan imomali rahmonning sovuq munosabatlar ya'ni bu aslida ikkita shaxsning ikkita uh, siyosiy tizimning bir biriga yaqin bo'lgan ikkalasi ham avtoritar edi qattiq avtoritar edi ikkita demak shaxs va siyosiy tizimning uh, ma'lum bir talashuvi asosida yuzaga kelgan munosabatlar edi lekin bu xalqlarning millatlarning uh, bir tanlovi emas edi va bugungi kunda masalan karimovning vafot etgan kunlari yagona mintaqadan o'sha tobut ko'tarib yurgan prezident bu imomali rahmon bo'ldi va u o'zbekiston hokimiyati almashinishi almanish, bilanoq o'zbekistonga keldi va ikki davlatning munosabatlarini normallashtirish uchun juda yam real individual bir harakat qilgan prezident bo'lib ko'rindi va haqiqatda bunga ikkita tarafda ham kuchli bir ehtiyoj bor edi siyosiy iqtisodiy va boshqa tarixiy ehtiyojlar va o'rtada mana munosabatlar haqiqatdan normallashdi bugungi kunda o'zbekiston bilan tojikiston o'rtasida men biladigan bir yirik muammo mavjud emas endi qarang e, aslida tojikiston bu yarim orol davlat deyishimiz mumkin bir tomondan baland tog'lar va ikkinchi tomondan xavotirli e, bo'lgan notinch bo'lgan afg'oniston ya'ni tojikistonning asosiy o'sha e, post hududi bilan tarixiy keyingi ikki asrda bir yarim ikki asrda shakllangan transport logistika demak aloqalar gumanitar bir oqimlari asosan o'zbekiston va qisman qirg'iziston orqali o'tadi tojikiston mana karimev davrida yarim orol davlat sifatida o'zbekiston tomonidan ifotalandi biz bilamizki hattoki o'sha sog' munosabatlar davrida o'zbekiston osmoni uzra samolyotlar uchishga imkoniyat berilmadi tojikistonga boradigan temir yo'l qatnovlari rossiyadan o'zbekiston orqali o'tadigan temir yo'l qatnovlari to'xtatildi va bu tojikistonga juda ham katta muammolar yaratdi faqatgina o'sha qirg'iziston orqali aylanib o'tish qimmatga tushardi ya'ni bu katta insoniy oqim transport logistika oqimlarini shakllantirish bu juda judayam qiynadi tojikistonni ham shuning uchun munosabatlarning normallashuvi va o'zbekiston bilan iliq munosabatlarda bo'lish albatta tojikiston uchun juda ham katta muhim ahamiyatga ega o'zbek tojik chegarasidagi vaziyat endilikda qanchalik o'zgardi men toshkent va So'g'd viloyatlarini bog'lovchi chegara nuqtasiga keldim o'zbekiston va tojikiston o'rtasidagi chegaralar hali bundan bir necha yillar oldin mintaqadagi o'tish eng qiyin chegaralardan edi hatto hududlarning ayrim qismlari minalashtirilgandi bugun ahvol butunlay boshqacha tojikistonlik bu onaxonlar o'zbekistonga sayohatga kelishgan tinch zamonda o'ynab mana nimalar ketyapmiz pensionerlar o'rtoqlar dugonalar hamm pensiya davrini surib ketyapmiz bir aylanib kelaylik deb avvallari ko'p borganmiz lekin buxoroga men ham birinchi marta boryapman samarqandga ko'p marta borganmiz xudoga ming shukur qilamiz shunday yashab shunday hayotda yashaganimizga o'zbekiston mana juda judayam yaxshi bo'ldi meni ham ikkita qizim shu yerda yashaydi qarindoshlar shu yerda kelolmasdida avvallari Rasa qiynalib toshkentga borib <laughs> ocheredga turib bolalarimni qiynalib olardi viza olib u vizada ham yana kelib bu yoqqa yetgan zamot yana orqasidan telefon kelardi kuyov milisiyaxonadan telefon qildi halgi ayoling o'tibdi tez qayt u nimada ishlaydida kombinatda и shuytib qiynalardi hozir xudoga shukr, yaxshi kelib ketyapti hammasi farzandlarim kelib ketyapti nevaralarim kelib ketyapti chegarachilarni muomalasi judayam yaxshi bo hammalari oq yo'l deb turadi tojikistonniki ham o'zbekistonniki onajon deb qabul qiladi judayam mehribon yaxshi avvallari biz aytadik bu yerga o'zbekistonning yuzini ko'rsatadigan insonlar turishi kerak nimaga jirkadi qarilarni nimaga urishadi o'lib qolyapman balam desa ana qabriston der edi shunaqangi qo'pol muomila qilar edi yo'q hozir judayham yaxshi hammasiga rahmat o'zbekistonga tojikistondan o'tayotganlar bugun faqat mehmonlar emas chegaralar ochilishi bilan ishbilarmon va sarmoyadorlar ham kela boshlashdi isfaralik yosh tadbirkor mirzarahim farg'ona vodiysida quruq meva tayyorlash va eksport qilish bilan shug'ullanadi beshariqdagi qadoqlash korxonasida ayni mavsumda ish ham qizigan o'zbekistonda 2020 yilning dekabridan beri shu buyetta biz quruq mevani qayta ishlash umuman qishloq xo'jalik mahsulotini qayta ishlash bilan shug'ullanamiz va eksporti bilan shug'ullanamiz aslan bu biznesimiz tojikistonda boshlanganmiz tojikistonda oro isfara degan shirkatimiz bor o'n besh o'n besh o'n yetti yildan beri shu qishloq xo'jaligi mahsuloti asosan quruq meva bilan eksporti bilan shug'ullanadi o'zbekistonda uh, uh, ko'rgan narsamiz uh, shu ham hammasi ikki ming o'n sakkizdan keyin shu islohotlardan uh, keyin bo'ldi rahbarlarimizga rahmat man o'ylaymanki tojikiston va o'zbekiston siyosatida bu eng katta yutuqlardan beri bir biri bilan yaxshi munosabatda bo'lishi bo'ldi hozircha beshariqda shu seximizda qirqtacha uh, ayollar ishlaydi doimiy ishchimiz undan tashqari kosonachilik degandek tarzda ishlaymiz ya'ni masalan ayollarni uh, uylariga tarqatamiz olxori mahsulotimizni donagini chiqarish uchun ko'p odam kerak bo'ladi eksport hajmi uh, asosiy seрийный производствоga endi o'tyapmiz ikki ming yigirma ikkinchi yili besh yuz yigirma ming dollar bo'lgan endi bu yil uh, ikki barobar uch barobar oshirishga harakat qilyapmiz tadbirkorlar kelishi yoshlar va ayollar uchun yangi ish o'rinlari ham degani ayniqsa aholi zich farg'ona vodiysi uchun bu o'ta muhim bu yerga kelishdan oldin tekistil ipakchilik nimasida ishlaganman ip, i̇p qayta ishlash nimasida parrandachilikda ishlaganman oilaviy sharoitim qizlarni yani nimaga voyaga yetkizib kuyovga chiqarib ular ishxonalar uzoqda edi shuning uchun bu b yaqinroq o'zimizga yaqin shuning uchun shu yerda ishlayapman Maoshlari yaxshi mana hayitlarda nimalarda hamisha mana mirzojon bayramlarda yaxshi oziq ovqatlarimiz shirin go'shtli ovqatlar qilib beradi постоянно mana qishloq ayollari bekorchilar ko'pda mana yoshlar endi masalan men mana 50 ga boryapman почти yoshlarim mana yoshim endi qancha mana shunaqangi zavod korxonalar tushsa yana yaxshi o'zbekistondagi siyosiy holat va o'zgarishlar tojikistonda qanchalik his qilinishini o'tgan yillar voqealari ko'rsatdi bugungi kunda markaziy osiyo davlatlaridagi uh, bo, olib borilayotgan uh, uh, ijobiy islohotlar davlatlarni bir biriga o'zini ta'sirini o'tkazmoqda masalan qozog'iston prezidenti tomonidan o'tkazilayotgan islohotlar o'zbekistonda o'zbekistonda o'tkazilayotgan islohotlari bugungi kunda tojikistonga ta'siri mana shundan dalolat ammo gap faqat tojikiston ehtiyojlarida emas o'zbekistonning amudaryo va zarafshon kabi tojikistondan keluvchi suvlarga ehtiyoji oshib borarkan tojikiston ahamiyati ham ortaveradi tojikiston rog'un gesini qurishi o'z paytida o'zbekistonning qattiq qarshiligiga uchragandi bugun aksincha o'zbekiston hatto tojikistondan elektr quvvat ham sotib olmoqchi ragun gesi bu o'sha tog'ni tepasida juda katta suv ombori qurildi bu suv omborini haligi besh o'n milliard milliard kubo suv to'planadi va o'sha ragunga kelib tushadi ragunda e, hozir ikkita turbina ishlayapti tojikistonni manfaatlarini ta'minlaydigan ikkita turbina ishlayapti endi mana shu endi geslar qanday o'sha turbinaga tepadan suv kelib tushishi kerak va turbinani aylantirgandan keyin oq oqava suv bo'lib pastga ketishi kerak endi tojikiston bior bir vohaga aylangan bu suvni qabul qiladigan birorta suv ombori yaratish tabiiy imkoniyati yo'q shuin uchun tojikistonni manfaatlari o'sha rogun gesini trurbinalari oltita bo'lishi kerak oltitaga yetkazish uchun oqava suvlar muammosini hal qilish kerak oqava suvlar muammosini olloh taolo o'zbekistonga berib qo'ygangesini yonida keyin kanallar bilan olib kelib shu surxondaryoda bir katta tabiiy haligi kosaga o'xshagan xudo yaratgan bir katta suv ombori tayyor uyoq buyog'ini agar to'g'rilasa o'sha joyda uch to'rt milliard kubometr suv yig'ilib o'sha joyda suv ichish kerak yerlarga oldin yetkazishdan oldin o'simliklar dunyosi o'sha uh, baliqlar boshqa narsalar paydo bo'lishi kerak shu joyda suv yig'iladi suhbatdoshim o'zbekiston va tojikistonning bir biriga hudud suv va bozor sifatidagi ehtiyojlari ularni hali uzoq vaqt jips bog'lab turadi degan fikrda o'zbekiston uh, ragun gesi qurilishiga global loyihaga kirganday katta sarmoyalar bilan kirishi kerak va o'sha uh, yerga ellikka ellik qo'shma korxona qilib o'zbekiston kiritgan sarmoyalari hisobiga arzon va toza elektr energiyani oladi birinchisi ikkinchisi e, mana o'sha oq havo suvlar uch to'rt milliard kubometr har yil suv kelib bizani suv omborimizga tushsa o'zbekistonni suv balansi endi orzular darajasiga yetadi o'rta, orta ham, barışke, biznesi, va kichik bizneslar orasida munosabatlar yaxshi bugungi kunda endi global g'oyaga chiqish kerak biroq barcha o'rta va kichik tadbirkorlar ham qo'shni mamlakatda ish olib borishga hali yurak betlayotgani yo'q farg'onalik sherzod erkaboyevning biznesi tikuvchilik qurilish va dizaynga qaratilgan u oldinroq biznesini qo'shni tojikistonga ham yoymoqchi edi biz ham bir bir paytlar o'sha o'n yil avval shunaqa nimada ishlaganmiz man borganimda shunaqa narsa sezdim o'n yil avvalgi holat ular ham harakat qilishyapti что sanoat zonasiga kelinglar deyishdi hujanda bir uchrashuv bo'lgan sanoat zonasini soliqdan ozod qilamiz deb takliflar berdi hozircha o'zbek tojik munosabatlari faqat kuchaymoqda aksariyat bu o'rinda ikki davlat rahbari istak irodasini ko'radilar biroq bir savol hamon ochiq bu rishtalar faqat shaxslarga bog'liq bo'lib qoladimi yoki allaqachon aloqalar endi o'zgarmaydigan ya'ni yomonlashmaydigan tizimga tushganmi yo'qmi